Salom do'stlar, sizlar bilan Shoh Gaming kanali. Bugun sizlar bilan Minecraftga tushadigan modlarni ko'rib chiqamiz. Telefonga tushadigan modlarni hozir bittalab ko'rib chiqamiz. Qani go do'stlar. Birinchi mana Minecraft bot deb yozasiz, mana bitta Minecraft 880 mod chiqadi. Lekin bot deb yozasiz do'stlar. E'tibor bermanglar do'stlar, men ko'chada video olyapman, shuning uchun bo'lyapti. Mana shunga kiramiz. Kirgandan so'ng mana bu yerga bosamiz. Mana shu yerga bosgandan keyin mana bu yerda mana Red modi bor, shahar modi bor. Mana do'stlar, ko'rib olishingiz mumkin mana Red modi, mana ko'rishingiz mumkin do'stlar. Endi biz mashina yo'q. Nima bo'ldi? Politsiya modini ko'ramiz do'stlar. Politsiya modi mana. Politsiyachilar modi do'stlar deyapman. Ko'ryapsizlarmi? Telefonga bemalol tushadi. Bemalol telefonlarga bemalol. Samolyot modi mana ko'rishingiz mumkin do'stlar. Salom samolyot mod deyapti do'stlar. Notebook modi deyapti do'stlar. Notebook modi deyapti do'stlar. Ko'ryapsizlarmi do'stlar deyapman. Nimaga olish mumkin? Uy modi mana do'stlar, kichik uy modi do'stlar. Sekundda uy qurish modi. Endi kichik uy modi bor ekan do'stlar mana. Do'stlar ko'ryapsiz hammasi fakel modi. Fakel modi ham bor ekan do'stlar. Hozir ko'rasiz do'stlar. Hozir chiqish kerak do'stlar. Do'stlar chiqmay qolyapman. Cho'tda nima bo'lyapti? Do'stlar hozir chiqish kerak. Do'stlar mana shunaqa modlar bor do'stlar. Har xil modlar. Bomj modi ham bor do'stlar. O'zingiz mana bitta yozib qo'yganim mana bomj modi ham bor. Mana o'zingiz ko'rib olishingiz mumkin. Mana bomj modlarini do'stlar bemalol telefonga tushadi, yuklab olishingiz mumkin do'stlar. Shu bilan videom tugadi. Like va obuna bo'lib qo'yinglar. Sizlar bilan Shoh Gaming bo'ldi.